Assalomu alaykum, aziz do'stlar, kanalimizga xush kelibsiz. Aziz do'stlar, biz joylashgan joyimizni sizlarga ko'rsatmoqchi biz. Bizni joylashgan joyimiz mana bu joy, Luxian Tekstil korxonasi. Bizda 200 dan oshiq сотрудник lar ishlaydi. 12 ta chevarlarimiz tikadi. Dunyodagi ko'p 15 dan oshiq brendlarni tikib bergan biz hamda bizni firmadagi ichki bozor bilan sizlarni tanishtirib o'taman. Biz ichki bozorda har qanday sizlarga, sizni tovaringizga, sizni sotuvingizga mos keladigan kiyim kechaklarimiz bor. Albatta, biz bilan aloqada bo'ling, hamkorlik qiling. Ushbu rolik ostida telefon raqamlarimizni qoldiramiz. Telegram kanallarimiz bor, o'tib obuna bo'lishingiz mumkin. Adresimiz Farg'ona viloyati, Beshariq shahri, Sirdaryo ko'chasi, 46-uyda. Bizga marhamat, tashrif buyuringlar, kelinglar, ko'ringlar. Agar ma'qul kelsa, tovarlarimizdan olib ketishingizlar mumkin. Narx navosi bilan sizlarni keyingi roliklarda tanishtirib o'taman.